Issiqqini baqlajonli salat tayyorlaymiz. Baqlajon rangli bolgarskiy chesnok va qizil piyozlarni to'g'rab, tuzlab qo'yamiz. Yog'imizni qizdirib olib, baqlajonimizni qovurib olamiz. Piyoz, chesnok, bolgarskiylarni ham qizib turgan yog'imizda qovurib olamiz. Tabga ko'ra 3-4 osh qoshiq soya solamiz. Taxminan 2 daqiqa qovurilgan massamiz tayyor bo'ldi. Endi baqlajon va rangli bolgarskiylarni bitta qilib, bitta pomidor, bitta podring va ko'p piyoz, paprika hamda uksus soli zapravka qilib olib, ustiga tarelka bosib qo'yamiz. Ramazonda ayni muddao xamir tayyorlab ko'ramiz. Salatlarni, ovqatlarni ustiga bezak beradigan balzamikli sos Paris Shopping do'konida bor.